Fond Forum kelajak ovoz yoshlar tashabbuslari markazi taqdim etadi. 14 kun davomidagi qaynoq jarayonlar. Kelajak ovoz oromgohidagi ajoyib voqealar. Co-Life dasturining kutilgan va kutilmagan tuhfalari. Eng so'nggi voqealar. Bularning barchasi Co-Life dasturida tez kunda. Unutmang, biz sizning orangizdamiz. Ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, vaqtni unutmangki, biz sizning orangizdamiz. Unutmang, biz sizning orangizdamiz. Не забывайте, мы среди вас. Biz bilan birga bo'ling, shuni unutmangki, biz sizning orangizdamiz. Xurshid, tez zakat chiqib qoldi, tez. O'chir, Assalomu alaykum Co-Life ko'rsatuvi muxlislari. Barchangizni ushbu oromgohda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Efirda Co-Life ko'rsatuvining 2013-yilgi 1-soni. Deya biz ertaga boshlaymiz. Bugun esa yetadi. O'chir kamerani. Qarachi, xonaga kech qilmasin. Ikrom. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Hozir biz sizlarga Co-Life ko'rsatuvining tarixi haqida gapirib beramiz. Ibtidoiy jamoa vaqtida kelajak ovoz aktivistlari tomonidan shu ko'rsatuvni o'ylab topishdi. Hamda o'sha paytning o'zida o'z muxlislariga ega bo'ldi. Va bu ko'rsatuv 20-asrga kelib o'z reytingining eng yuqori cho'qqisiga erishdi. Xuddi mana shunday kayfiyatda biz o'tgan 2012-yilda aynan mana shu oromgohga kelib o'z ijodimizni sizning orangizda davom ettirdik. Bu yil esa 2013-yil. Butun dunyo rejissyorlari, dunyoga mashhur bo'lgan kinoaktyorlar, butun dunyo tanigan san'at arboblari tan olmagan Co-Life dasturi yana siz bilan. Bu yangi yilda ko'p sonli muxlislarning, ya'ni Co-Life ijodkorlardan tashqari bu ko'rsatuvni hech kim ko'rishni xohlamadi. Bizni o'zingizning orangizga qo'shasizmi, yo'qmi, buni bizga umuman farqi yo'q. Bilingki, biz baribir ham sizning orangizdamiz. Aziz novichok hamda eskichok aktivistlar, bilingki, Co-Life dasturini ko'rishning o'ziga yarasha qonun-qoidalari bor. Birinchi qoida: Co-Life dasturini ko'rayotib ovqatlanmang. Aks holda Mansur. Bizda navbatdagi qoida. Bizning ko'rsatuvimizni aslo uxlab tomosha qilmang. Uyqudagi Güzel içinde. Ko'pchilik shustra aktivistlar bizni aldamoqchi bo'lishadi. Ular achki taqib bizni ko'rsatuvni tomosha qilishadi. Biz bunga qarshimasmiz. Lekin mana bunday holatlar yuz beradigan bo'lsa, bilingki, siz Nelyapa bilan yuzma-yuz ko'rishish baxtiga muyassar bo'lasiz. Bizda navbatdagi qoida. Biz. Agarda mana shunday holatlar yuz beradigan bo'lsa, bilingki, bizning proyektor buzilib qolgan. Bunday hollarda sizlar deya baqirishga ehtiyoj qolmaydi. Sizlar Co-Life ijodkorlarini faqatgina qo'llab-quvvatlang. Qanday deysizmi? Malatsi. Yoshlar, eshitilmayapti. Qani birgalikda. Malatsi. Bizda navbatdagi eng qiziqarli qoidalardan biri bu. Agarda mana davushimni eshitmay qolsangiz, hayron bo'lmang. Mikrofonimiz o'chib qolgan bo'ladi. Texnik nosozliklar amalga oshguncha siz kuting. Kutishni o'rganing.
O'zbekiston futbol terma jamoasi 100 yildan beri jahon chempionatiga chiqishni orzu qilmoqda hamda kutmoqda. Siz ham kuting. Vaqtimiz juda ham chegaralanganligi sababli sizlarga eng tezkor xabarlar bilan eng tezkor boshlovchimiz Ikram Abdukalipov. Kuni kecha boshlangan maqsadimizda ko'plab yangi xabarlar bo'lib o'tdi. Hamma bizlarga tanib bizni lekin ko'pchilik bizlarga bo'lgan joylashimiz joylar xalat bilan shuning uchun sizlarni bugun birga ko'rsatib. Sizlarni tezkor xabarlar bilan tanishtirgan Ikram Abdukalipov. 98 Usain Bolt. Sizni sport xabarlari bilan Ulug'bek Qodirov tanishtiradi. Assalomu alaykum. Sizning ko'p vaqtingizni olmayman, chunki bizda haligacha sport xabarlarining o'zi yo'q. Sport xabarlarini sizga tanishtirmagan Ulug'bek Qodirov. KOLIF ijodkorlari ushbu qoidalarga amal qilishingizni so'rab, 14 kun davomida sizlarga a'lo kayfiyat bag'ishlashga va'da beradi. Bunga o'zingiz ham guvoh bo'lasiz. Unutmang, biz sizning orangizdamiz. Я могу, ты знаешь цель свою, историю, мечту, взлетаешь высоко. Повтори, я могу, не сомневайся в себе, в твоих руках.